Assalomu alaykum azizlar. Kanalimga xush kelibsiz. Ushbu videomda men ingliz tilini bir muddatdan beri o'rganib kelayotgan, lekin hali ham ingliz tilida to'liq, chiroyli yoki o'zi xohlagandek gaplasha olmayotgan o'quvchilarimga bir qator tavsiyalarimni berib o'tmoqchiman. Agar sizning ham speaking skills, ya'ni so'zlashuv qobiliyati bilan bir qancha muammolaringiz bo'lsa, albatta ushbu videoyimni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling va inshaalloh umid qilamanki, tavsiyalarimni bajarsangiz, siz ham chiroyli shaklda o'zingiz xohlagandek ravon ingliz tilida gaplasha olasiz. Tayyormisiz? Unda videomizni boshlaymiz. Gaplashishimizga, chiroyli ravon gaplasha olishimizga xalaqit beradigan bir qancha narsalar ham bor. Keling, mana shularga ham to'xtalib o'tamiz. Birinchisi, agar siz grammatikaga yopishib olsangiz, faqat va faqat grammatika bilan shug'ullansangiz ham bu sizni speakingizga, so'zlashuv qobiliyatingizga biroz xalaqit beradi. Ya'ni, yaxshi barcha qoidalarni bilasiz, lekin gaplashishga kelganda bu sizga yordam bermaydi. Shuning uchun grammatikadan bir qoida o'rgandingizmi? Albatta, uni amaliyotda qo'llab ko'rishga harakat qiling. Buning uchun siz avvalambor yozma shaklda amaliyot bajarasiz, ya'ni turli xil gaplar yozib ko'rasiz. Keyin esa mana shu gaplarni yoki mana shu gaplarga o'xshash gaplarni boshqalarga, o'zingizga gapirishga harakat qilasiz. Ya'ni bunda siz to'g'ridan to'g'ri miyada ingliz tilida fikrlashni boshlab, gaplarni tarjima qilib emas, to'g'ridan to'g'ri bilgan so'zlaringiz ishtirokida gaplar tuzishingiz, matnlar tuzishingiz, hikoyalar to'qishingiz kerak bo'ladi. Keyingi chiroyli gaplashishimizga to'sqinlik qiladigan sabablardan yana biri bu vocabulary. Ya'ni lug'atimizning kamligi. Doim o'quvchilarim bilan yangi nuldan kurs boshlaganimda qayta-qayta takrorlayman. O'rtoqlar, hozirdan imkon boricha ko'proq so'z yodlashni boshlaymiz. Kuniga 5 ta, 10 ta, hech bo'lmaganda 2 tadan so'z yodlasangiz ham yuqori bosqichga, erkin gaplashishni o'rni kelgan bosqichga kelganingizda siz qiynalmasdan fikrlaringizni bildira olasiz. Bu bilasizmi nimaga o'xshaydi? Xuddi siz arxitektorlikni o'qidingiz. Mukammal arxitektor bo'lib ketishdingiz. Diplomingiz ham bor. Mana sizga loyiha berishdi. Siz uyni qurishingiz kerak. Agar xomashyo bo'lmasa-chi? G'ish, sement, qum, bular bo'lmasa, uyni nimadan qurasiz? Albatta, qurolmaysiz. Bu ham xuddi shunga o'xshaydi. Ya'ni grammatikani mukammal tarzda o'rganib, vocabulary sizda nol bo'lsa yoki juda ham kam bo'lsa, albatta siz gaplasha olmaysiz. Shuning uchun hozirdan kuniga hech bo'lmaganda 2 dona, 5 dona. Endi hammani qobiliyatiga bog'liq. Kim ko'p so'z yodlay oladi, kim kam. Shuning uchun o'z qobiliyatingizdan, imkoniyatlaringizdan kelib chiqqan holda imkon qadar ko'proq albatta so'zlar yodlashni boshlang. Va albatta oxirgi eng muhim sabab bu amaliyotning yetarlicha bo'lmagani. Ya'ni boya ta'kidlab o'tdim, eng birinchi bosqichdan ham gapirishni boshlash mumkin azizlar. Ya'ni agar sizda mana shu faqat grammatikaga yopishib olish, faqat so'z yodlashga yopishib olish emas, balki har doim oz-ozdan, kam-kamdan o'rgangan narsalaringizdan amaliyotda qo'llash boshlansa, yuqori bosqichga chiqqaningizda erkin va bemalol gaplashasiz. Ya'ni agar siz hozir o'rta bosqichda bo'lsangiz va birinchi bosqichlar o'tib ketgan bo'lsa, demak hozir nima qilishingiz mumkin? Imkon qadar ko'proq amaliyot qilishingiz kerak. Ya'ni bunda biz ko'pincha imitating, shadowing mashqlarini qilamiz. Ya'ni
Native speakers deymiz. Ya'ni o'sha ona tilisi bo'lgan insonlarni, ingliz tili ona tilisi bo'lgan insonlarni eshitamiz. Ular ortasidan qaytarib, aynan ulardek gapirishga harakat qilamiz. Bundan keyin siz o'z ovozingizni diktofonga yozib olib, eshitib, xatolaringizni eshitib, bunda fikr qilib, keyin ikkinchi marta mana shu xatolarni to'g'rilab, yana diktofonga yozib olib, yana eshitib, mana shundan xulosa chiqarib, amaliyot bajarishingiz mumkin azizlar. Speaking skills, ya'ni so'zlashuv qobiliyatini oshirishning eng muhim, eng muhim, eng asosiy sharti bu gaplashish. Amaliyot. Ya'ni agar sizda yozma ko'nikmalarda muammo bo'ladigan bo'lsa, albatta siz yozib uni rivojlantirasiz. So'zlashuvdachi? Aynan, bir xil. Ya'ni so'zlashar ekansiz, siz amaliyot bajarayotgan bo'lasiz va bu jarayonda sizni gaplashish qobiliyatlaringiz yaxshilanadi. Shuning uchun azizlar, amaliyotni orqaga surmang. Kelishdikmi? Azizlar, bugun sizlarga bermoqchi bo'lgan tavsiyalar shulardan iborat. O'ylaymanki, ularni foydali deb topdingiz va ularga amal qilishni boshlaysiz va yaqin orada izohlarda ustoz men erkin gaplashyapman degan izohlarni qoldirasiz va meni xursand qilasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Ko'rishguncha, omon bo'ling.